20 sentyabr kuni O'zbekistonda keng ko'lamli Health Report 2023 tadqiqotining natijalari taqdim etildi. So'nggi 10 yil ichida ilk marotaba Yevropaning 14 davlati va qo'shni Qozog'iston qatorida mamlakatimiz 2022 yildan boshlab hisobotga kiritilgan ma'lumotlarni o'z ichiga olgan tadqiqot ishtirokchisiga aylandi. 10 yildan ortiq vaqt davomida xalqaro farmatsevtika kompaniyasi tomonidan tayyorlanadigan Health Report Yevropada sog'liqni saqlash masalalari bo'yicha eng nufuzli tadqiqot hisoblanadi. 2023 yilda xalqaro farmatsevtika kompaniyasi sog'liqni saqlash masalalari bo'yicha xalqaro jamoatchilik fikri so'rovini o'tkazdi. O'zbekistonda kompaniyaning tadqiqotdagi hamkori Ijtimoiy fikr Respublika jamoatchilik fikrini o'rganish markazi bo'lib, markaz telefon yordamida o'tkazilgan so'rovnoma orqali ma'lumotlar yig'di. Har bir mamlakatda 2000 ga yaqin odam so'rovnomada qatnashdi. Jami 18 yoshdan 99 yosh oralig'ida bo'lgan 32013 respondent tadqiqotda ishtirok etdi. Masalan, so'rovnomada qatnashgan O'zbekiston aholisining 24% shifokorlarga tez-tez borishini, 22% ko'proq profilaktik tibbiy ko'rikdan o'tgani, 21% esa sog'lom oziq-ovqat iste'mol qila boshlaganini aytgan. Barcha yangi uylar bir joyda. yangiuylar.uz saytida. Joriy yilda Health Report O'zbekistonni qamrab olganidan xursandmiz. Sababi ushbu tadqiqot O'zbekiston fuqarolari o'z sog'ligi haqida qanday fikrda ekani, ularni qanday salomatlik bilan bog'liq muammolar ko'proq tashvishga solayotgani, Sog'liqni saqlash vazirligidan nimani kutishlari, tizimda nimani o'zgartirish va yaxshilashni istashlari, shuningdek mamlakatda sog'liqni saqlash va tibbiyotning rivojlanish tendensiyalari xalqaro standartlarga qanchalik mos kelish haqidagi eng dolzarb ma'lumotlarni taqdim etadi. Health Report 2023 inson xulq-atvori, farmatsevtika va salomatlik savodxonligi hamda sog'liqni saqlash tendensiyalari to'g'risida yanada chuqurroq tushunishga yordam beruvchi ma'lumotlarni o'z ichiga oladi. Xalqaro farmatsevtika kompaniyasiga esa yig'ilgan ma'lumotlar bemorlar va tibbiyot xodimlarining kutayotgan ehtiyojlariga yanada yaxshiroq javob berishga yordam beradi. Ya'ni biz bu bilan ishonchli hamkor sifatida odamlar salomatligiga g'amxo'rlik qilishdek asosiy vazifamizni to'liq bajara olamiz. Tadbir davomida jurnalist Sizlarga Health Report tadqiqotining asosiy natijalari so'nggi 12 oy davomida O'zbekiston fuqarolari hamda yevropaliklarning turmush tarzi qay darajada o'zgargani haqida ma'lumot berildi. Shuningdek, ular o'z psixologik salomatligini qanday baholashi, qaysi kasalliklarni ular eng xavfli deb hisoblashi, kasalliklarni oldini olish uchun qanday choralar ko'rishayotgani, sog'liqni saqlash xizmatlaridan qoniqish ko'rsatkichlari taqdim etildi. Ta'kidlanishicha, mazkur izlanishlar keyingi yillarda ham davom etishi maqsad qilingan.